Abdug'ofur Islomov Turon yakkakurashi bo'yicha xalqaro toifadagi sport ustasi, oliy toifadagi murabbiy, xalqaro toifadagi hakam, O'zbekiston Turon yakkakurashi federatsiyasi vitse-prezidenti, milliy terma jamoa bosh murabbiyi. Sport bilan 6 yoshidan, Turon yakkakurashi bilan 14 yoshidan birinchi murabbiyi Bahodir Saidov qo'l ostida shug'ullana boshlagan. Abdug'ofur Islomov 25 aprel 1978-yili Toshkent shahrida tavallud topgan. Sport avvalambor insonga sog'liqni ta'minlab beradi. Sportda men yoshlikdan shug'ullanib, ko'p narsalarga erishdim. Hozirgi kunda do'st orttirdik, ko'p shaharlarni kezdik. Oldimdagi qiyinchiliklarni sport orqali yengishga harakat qildim. Sport meni hayotim. Bolaligidan sportning ko'p turlari bilan shug'ullangan Abdug'ofur mahallada eng yaxshi futbolchi bo'lish bilan birga o'zining chaqqonligi bilan tengqurlardan ajralib turadi. Tez orada sportga bo'lgan ishtiyoq uni sharq yakkakurashlari bilan shug'ullanishga olib keladi. Abdug'ofur sport maktabida karate, ushu va boshqa yakkakurash sirlarini qunt bilan o'rganadi. Ko'p o'tmay 14 yoshni qarshilagan Abdug'ofur endigina tashkil etilgan Turon yakkakurashi bilan birinchilardan bo'lib shug'ullana boshlaydi. 1995-yili Turon yakkakurashiga milliy sport turi maqomi berilishi uni yana ham katta ishtiyoq bilan shug'ullanishiga asos bo'ladi. Aynan shu yili 17 yoshga kirgan Abdug'ofur Turon yakkakurashi bo'yicha Toshkent shahrida o'tkazilgan birinchi O'zbekiston chempionati va Moskva shahrida bo'lib o'tgan xalqaro musobaqada ilk marotaba g'olib bo'ladi. Bolalikda sportning ko'p turlari bilan qiziqqanman. Lekin Turon yakkakurashiga bo'lgan ishtiyoq meni hozirgacha tark etgani yo'q. Sportga qiziqishimiz yoshlikdan hamma bola kabi futbol o'ynab, ko'chada quylamachi o'ynab, yugurdan boshlangan. O'g'aylarimdan ajralib turadigan tomonim menimcha o'sha futbolda yaxshi o'ynashimdir balkim yoki shu quylamachi o'ynaganda ko'proq qochib ketishim o'yladim. Shuni akalarim ko'rishdi. Shunda ammamlarning o'g'illari karatega olib ketganlar. 3-sinf atrofida, 3-sinflarda o'qirdim shunda. Olib borib, shu yozda shug'ullanib, 3 oylik kanikullada ham borib shug'ullanib, vaqt bekor o'tkazmasdan sport bilan shug'ullangan deb zalga kirdim. Etti o'zligina ilmligini olib, shu ustozlarim bergan ilmni olib, yana sentyabrdan o'qishga tushib ketdi. Nima deydi? Yoshlikda baribir sho'xlik bo'ladi. Sho'xlik payti sal o'qishimizga e'tibor bermaganimizdan keyin uydagilar sport sal chekka surib qo'ygan deydi. Sal nakazaniya bo'lib qoldi. Shu bilan karate yopildi eshigi menga. Avvalambor o'qish deydi. O'qib yaxshi o'qiganimizdan keyin bir imkoniyat bo'lib qoldi mahallamizda. Ustozimiz Zoir akaga ming rahmat. O'sha paytda seksiya ochib, bolalarni shug'ullantirayotgan ekanlar, eshitib qoldik. Oshna og'aynim, do'stlarimdan eshitib. Shunda borish uchun uydagilardan so'radi. Mayli deb javob olgandan keyin o'sha bilan shug'ullanishni boshladi. Ozgina vaqt o'tar o'tmas musobaqa, xalqaro musobaqa o'sha paytda. Katta musobaqa biz uchun juda katta musobaqa edi. U musobaqani juda kattaligini hozir men his qilaman. U paytda musobaqaga dishganda kiyimni ko'tarib borgan edi. Musobaqada ishtirok etdik. Faxrli birinchi o'rinlardan olib uyga qaytdik. U o'sha paytda ustozimiz bergan sovrin, gramota ularni qo'limga olib uyga qanaqa yetib kelganimni bilmayman. Kelib o'sha ota-onamni oldilariga borib maqtanib, qo'ni-qo'shnimga maqtanib, o'rtoqlarimga maqtanganman. O'rtoqlarim ham keyin men bilan boradigan bo'ldi sport zaliga.
Abdug'ofir deganim o'zida qatdan bo'lsa ham onajon lab edib kelardi. Shu odatlari bor. Hali ham bor bu bolamning odati. Katta bo'ldi, maktabga bordi. Neysigin shu 3-sinfga borganda mana shu adasining oldilariga keldiki, "Adajon, men shu anaqaga borsam maylimmi?" deb pishib so'radi. Endi bo'laning gapdi. Bular aytib bor, onangdan so'ragan. Onang rozi bo'lsa borgin dedilar bular ham. Xo'p, bolam bora qol dedim. Shuni Zoirxonning qo'liga ketdi. Men uni qo'lidan yetalib olib bormadim chiqaqqa. Men ishga borgin, men ish qilgin, men o'qishga kirgin hech olib bormadim. Shu yerda 3-sinfdan o'qib to 7-sinfni bitirguncha o'zi bu yoqqa kelib qoldi o'zi. Ana 12dan Zoirxon ancha-muncha yurdi. Mani bolam, mani uyimda tursin voy, mani bolam siz uyingizda qanaqa bo'ladi desam, bular olib kelaman bo'lmasam, bil ishonmaysiz dedilar. Shunda yaxshi ko'rib qolman, 10 qo'lim bo'lib qoldi dedilar. Ana o'shandan keyin bola ozgina bo'lsa ham o'zini anaqa qildi. Maktabda uncha o'qimagan lekin. Bu sportga borganda juda mustahkam bo'ldi menga. Hali qo'rquvlar ham yo'qolishga boshladi bunda. Ozgina bo'lsa ham. Sportning nimasi yaxshi ekanki, har bir narsaga o'zi tayyor bo'lish kerak ekanda. Yoshligida sho'x bo'lgan, o'zi kasalbon bo'lgan bu. Ko'klushka kasali bilan bo'lgan. Shunga onasi suvlarni oldiga olib borardi, ko'pincha doktor shunaqa suvlarni oldiga olib borin. Xadiradada fantallarni oldiga olib borgan. O'zimizda sharcharaydigan joy bor edi. Hovlimizda. O'sha yerda olib o'tirardi. Shundan keyin bize o'zimizni ishi bilan bu ona bolasi bilan qarab sekin katta bo'lib-yu, maktabga kirib bordi. Maktabda yurganda bir jiyanim bor edi, men opamning o'g'illari. Karatega qatnashardi. Shu bola keldi-de, karatega borasanmi? Meni oldimga kelsa, men o'rgataman dedi. 10-kvartalda, Yunusobod 10-kvartalda tursa kerak hozir. Xullas o'shani oldiga 3-sinf bola oldin olib borib qo'ydik, keyin o'zi boradigan bo'ldi. 3-sinf bolasi. Keyin o'sha opamnikida yotib ham yurdi. Xullas o'shanikida sportga qiziqish o'shanda uyg'ondi. Mustaqillik yillari mamlakatimizda sportning olimpiya turlari bilan bir qatorda milliy sportimizning rivojlanishiga katta e'tibor berilmoqda. Respublikamizning viloyatlarida olimpiya zaxiralari kollejlarining tashkil etilishi yoshlarimizning xohlagan sport turlari bilan shug'ullanishiga imkoniyatlar yaratdi. Yurtimizda o'tkazib kelinayotgan 3 bosqichli sport o'yinlari musobaqalaridan olimpiya sport turlari qatori milliy sport turlari ham o'z o'rnini topganligi yoshlarimiz orasida sportga bo'lgan intilishga tamal toshi bo'lib xizmat qilmoqda. Bugungi kunda mamlakatimizda Turon yakka kurashi bilan 10 mingdan ziyod o'g'il va qizlar shug'ullanib kelishmoqda. Respublikamizning deyarli barcha olimpiya zaxiralari kollejlarida Turon yakka kurashi bo'limlari ish faoliyatini yuritmoqda hamda malakali sport murabbiylari yetishib chiqmoqdalar. Hozirda jahonning 10 ga yaqin mamlakatlarida Turon yakka kurashi milliy federatsiyalari faoliyatini yuritmoqda. So'nggi yillar o'zbek milliy sport turlari jahon miqyosiga olib chiqildi. Buni o'tkazilib kelinayotgan xalqaro musobaqalardan bilib olish mumkin. Qo'l bilan ishlaymiz. Tezroq. Pastroq, proxod bilan ketamiz. Orqaga ketdi. Tezroq. Kolesa bilan ishlaymiz.
har bir sport turini o'ziga yarasha chiroyli jozibador joylari bo'lgandek, bu sport turini ham o'zini jozibali, o'ziga tortadigan joylari bor. Bitta turlari shu tortgan tufayli hozirgi kungacha mana boshida sportchi, keyin murabbiy bo'lib, mana tashkiliy ishlar bilan shug'ullanib yuribmiz. Tezroq turib. Milliy yakka kurashimizni o'z ichiga gimnastika, kurash usullarini o'ziga jamlagan, o'z ichiga jamlagan. Aytmoqchimanki, bizani bu sportda shug'ullanib turib aytaman. Bizani ota-bobomiz ham shu sport turiga o'xshash, ya'ni sport u paytda bo'lmagan, jangovar tayyorgarlik bo'lgan. Shu narsalarni shug'ullangan, qo'llaganmi? Shu men savollar juda hozir ilmiy ishlar yozib o'tirman o'zimiz ham. Ko'proq qiynaydi meni. Shu tarixlarga qaraganda, o'sha bobomiz Amir Temur o'z sarkardalariga nimadan o'rgatilgan, asosan nimaga e'tibor berilgan degan savollarda. Bu savollarga hozir faqatgina men tarixga qarab ko'proq ahamiyat berib qaryapmiz. To'g'ri kurash sport turida sportchi nafaqat bu jismoniy tayyorgarlik, uning ruhiyati, uning milliyligi, urf-odati. Hozirgi kunda sportchilardan talab qilayotgan narsamiz bularni egiluvchanligi, bukiluvchanligi. Bu bizning sport turida ilojisi yo'q. Bitta usul bilan qotib qolish. Bitta hali aytadi, oyoqning uchidan choch tolasigacha harakat qilish kerak. Sabab bitta hamma jangovar san'atlar hammasi ichiga mukammal jamlagani uchun bitta usul bilan qotib qolmaydi bola. Undan tashqari buni sportchi o'zi faqatgina kuch bilan emas, uni ruhiyatdagi aql tomonlama ham juda mukammal bo'lishi kerak. Aytiladi o'zi qarshida turgan raqibini o'zingni aqlli deb bilgan deb aytishgan. Shu narsaga ham ko'proq biz bolalarni jalb qilamiz. Har doim raqibini o'zingni aqlli deb bil. O'zingdan kuchliroq deb bilgan. Kurashayotgan paytingizda ko'pchilik oyoq keladi. Mana. Oyog'ini ushlab ol. Oyog'ini. Bitta ushlab mana. O'sha meni berib tortib ketadi hozir. Oyog'ini bermasligim uchun chak orqaga. Tortasizlar o'zingni ham, shuni sizlar ham yoqdi. Ha, hop. Mana mashitdan 10 oyoq bilan sakranadi birinchi. Kirdik. Hop. Ushladik. Mana men holatda buni yashlab siqib orqaga mosik bilan. Bu yerga qo'yib yuborishlik kerak emas chap qo'lni ham. Trenerimiz Islom Abdug'ofur aka bizga Turon milliy yakka kurash bo'yicha o'z saboqlarini berib boradilar. Biz ular bilan mashg'ulotlarni o'tkazib, hozirgi kungacha juda ko'p musobaqalarga qatnashdik. Shularning jumlasidan masalan O'zbekiston chempionati, xalqaro turnirlar bo'libdi. Shularda qatnashib nufuzli o'rinlarni olib kelyapmiz. G'ofur aka haqlarida gapiradigan bo'lsak, ular trenerga nima xos bo'ladigan bo'lsa, hammasi bor deb hisoblayman. Mashg'ulot paytlarida qattiq qo'l, o'zlariga yarasha qattiq qo'llar, chunki qattiq qo'llik bu yaxshi narsa hisoblanadi. Sababi bolalarga o'sha biron bitta o'rganayotgan mashg'ulotini o'rganishga yordam beradi. Undan tashqari trenovkadan tashqari bo'lgan paytlarda bizga o'zimizdan okamizday bo'lib o'z maslahatlarini berib boradilar. Bundan tashqari G'ofur aka bizning trenovkaga qatnashimiz bilan bir qatorda hozirgi kunda o'zim Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti 1-kurs talabasiman. Kelganimda har safar o'qish. Nima bo'lyapti o'qishlatib, o'qishlarim haqida so'rab boradilar. Hamda o'sha qanaqa kamchilik yoki yordamlari kerak bo'lsa bizga qo'llaridan kelgancha yordam berib, kerakli maslahatlarni berib boradilar.
Bolani shogirdni bir niholga o'xshatadi, ustozlarni esa bog'bonga o'xshatadi. Bu shu niholni qanchalik mevali daraxt bo'lishida, qancha yaxshi bo'lishida, shu bog'bonning roli qanchalik muhim bo'lsa, shogirdni ham, shu bolani ham tarbiyasida uning qanchalik ma'naviy, har tomonlama ma'naviy yetuk, yaxshi mamlakatdagi ota-onasiga qanchalik yaxshi inson yetish uchun ustozlarning ham o'rni beqiyosdir. Shu jumladan men ham o'zim ham yaxshi ustozni qo'liga kelib tushdim. 13 yoshimda Abdug'ofur Islomov qo'llariga kelib, shu Turon yakurashchilarini o'rgana boshladim. Shu bilan birga shu kollejga, Zaxarov kollejda ularning qo'llarini tahsil olish boshlagan bo'lsam, bir necha musobaqalarga qatnashdim. Ko'p hali o'rganmagan sport sirlarini shu Abdug'ofur Islomov qo'llari ostida o'rgandim. Qolaversa, mana kollejni yakunlagandan so'ng murabbiylik faoliyatini ham davom ettirib boshladim. Nafaqat shu sport bilan shug'ullanib yurgan paytlarimda ustozim Abdug'ofur Islomovni ko'rib, menda yanada shu sport turiga bo'lgan qiziqish ortib borardi. Hozirgi kunda mana murabbiylik faoliyatini olib kelgan vaqtimda, shu murabbiylik faoliyatimda ham shu ustozim Abdug'ofur Islomovdan olgan bilimlarimni shu yosh sportchilarga beryapman. Bu bilan ko'rinib turibdiki, shu ularni menga hozirgi kunda ham murabbiylik faoliyatida yordam berib kelgan vaqtida shogirdlarim musobaqada g'alaba qozonishmoqda. Bu bilan ham ko'rish mumkinki, shu ustozim Abdug'ofur Islomdan olgan bilimlarim samarasini beryapti. Abdug'ofur do'stim bilan mana biz 8 yoshdamiz birgamiz. Sport sohasida ham mana birga shu paytgacha kelyapmiz. Faqat sport sohasi, balkim do'st, oilaviy bordi keldilarda ham har doim birgamiz do'stimiz bilan. Bu o'g'aynim boshqa bolalarning orasida o'zini tirishqonligi bilan juda ham ajralib turardi. O'zini oldiga qo'ygan maqsadlariga erishish yo'lida harakat qilib, amalga oshirishga harakat qilardi. Ana ustozimiz Bahodir aka Saidov bilan maslahatlarini olib shu kungacha hozir yaxshi bir ko'rsatkichlarni ko'rsatib kelyapmiz. Lekin ajoyib inson, ajoyib ota, ajoyib murabbiy. Men juda ham hurmat qilaman bu do'stimni. Bordi keldilarimizda men uni uyiga borsam yoki u bizning uyga keladigan bo'lsa, bu bitta farzanddek qabul qilamiz bir-birimizdan. Ularning ota-onalari, bizning ota-onalar bitta farzanddek qabul qilinadi. Bizning ham farzandlarimiz xuddi bizning do'stligimiz kabi mustahkam bo'lsin, farzandlarimizning do'stligi. Kelajakda Abdug'ofur do'stim bilan hali katta yaxshi ishlarni amalga oshirish niyatlarimiz bor. Bir marta esimda bor, o'sha yerda ishlab yurganda shogirdlari qo'ymagan ekan, bir kelib Bahodir aka men ham musobaqaga tushaman deydi. Aytdim, qanaqasiga sen tushasan musobaqaga? Sen o'zing ustozsan. Senga bu narsa kerak emas. Sen ustozlik qilgan. Desam, yo'q, men tushunmadim-da, tagida nima borligini. Albatta, buni shogirdlari rostlayam siz o'zingiz bilasizmi, qilasizmi, ko'rsating deb qo'ymagan ekan. Ma'lum, O'zbekiston kubogi bo'lganda meni chiqaqa dedim, shogirdlarimdan birga chiqdi. Ancha yil mehnat qilgan, tajribalari qolgan, ko'rinib turibdi, sal bo'shashib qolgan endi. O'zi sportchi bo'lmagandan keyin, murabbiy bo'lgandan keyin o'zingiz bilasiz, murabbiylarni boshqa jarayon anaqa ishlashi yo'q. O'sha yerda ham
natija ko'rsatib birinchi o'rinni olishdi. Nega men undan so'radim, nima uchun degan, o'shandan keyin menga yetdi shu shogirdlarim mana. Bu bitta uni fazilati. Intilish, qanaqadir noto'g'ri yoki bo'lmagan narsalarga fikrlarini bermaslik, bolalarni to'g'ri tarbiyalash, mana shu uni ichki dunyosi shu tarafdan ham bilsa bo'ladi. Bugungi kunda yurtimiz sport hayotida muhim o'rin tutadigan Respublika Olimpiya zaxiralari kollejida tahsil olgan sportchilar so'nggi yillar jahonda o'tkazilayotgan ko'plab nufuzli xalqaro musobaqalarda g'olib bo'lmoqdalar. Boshqa sport turlari qatori kollejda 2001-yildan boshlab Turon yakkakurashi bo'limi ham faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Hozirgi kungacha bo'limdan ko'plab O'zbekiston chempionlari va xalqaro musobaqalar g'oliblari yetishib chiqdi. Jumladan O'zbekiston terma jamoasi a'zolari Temur Mahatov, Ibrohim Xalilov, Turobjon Zoirov va Artur Bareyevlarni sanab o'tishimiz mumkin. 2001-yildan hozirgi vaqtgacha Respublika Olimpiya zaxiralari kolleji Turon yakkakurashi bo'limida katta murabbiy bo'lib faoliyat ko'rsatib kelayotgan Abdug'ofir Islomov sportning bu turi rivojlanishiga katta hissa qo'shib kelmoqda. Respublika Olimpiya zaxiralari kollejidan chiqqan sportchilar milliy terma jamoalarimiz asosini tashkil etadi. Bizning Olimpiya zaxira kollejida hozirgi kunda 23 ta sport turi bo'limlari bor. Shulardan 3 tasi mana milliy o'zimizning sport turlarimiz. Milliy kurash, Turon sporti, belbog'lik kurash. Mana bular o'zimizning milliy sport turiga kiradi. Endi hozirgi kunda Turon sporti o'zi yakkama-yakka kurash sport turiga kiradi. Bu respublika bo'yicha ko'p Olimpiya zaxira kollejida bor sport turlaridan sportchilarimiz va murabbiysi hozirgi kunda faol ko'rsatayotgan murabbiylarning ichida eng yaxshi faol, yaxshi o'zini ish yuzasidan va xulq atrof jamoatchilikka qo'shilishi. Qolaversa, mana shu bo'limni oldingi bosayotgan murabbiylardan biri bu Abdug'appor yigit, mana murabbiylarimizning eng bosh murabbiy sport, mana shu Turon sport bo'limida nima desa bo'ladi. Hozirgi kunda ajoyib bir natijalarga erishgan va hozirgi kunda bir bolalarini ichida obro' topgan yigit, murabbiy. Ota-onalar juda ham hurmat qiladi, chunki har bir bolaga, har bir sportchiga mehr bilan boshqacha ko'zda qaraydi. Nafaqat sport yo'nalishida, uni hayotdagi bo'layotgan xulq atrofi, shu o'qishi deymiz, har biriga shu juda ham o'zining yuragidan, o'zini bir nima desa bo'ladi, mehr qo'yib bolaga yaxshi e'tibor beradi. Buning natijasida mana shu bo'limdagi bolalarimiz kamolatchilar yetishib chiqqan, shu bo'limdan yetakchilari, kamolat yetakchilari. Mana bitirganlarning ichida hozirgi kunda Ravshan degan yigitimiz ajoyib murabbiy bo'lib yetishdi. Shu Olimpiya zaxira kollejining shu Turon bo'limidagi o'qigan va hozirgi kunda mana yana o'zimizda ishlayotgan yigit. Mana shunaqa natijalarga ega.
Endi xalqaro musobaqalar bo'ladi, sal boshqa bo'limlarga qaraganda kamroq-ku, lekin O'zbekiston ichida, O'zbekistonimizda bo'lib o'tayotgan barcha musobaqalarda yaxshi o'rinlarni olib kelayotgan bo'limlardan biri. o'n sakkizinchi asrda yashab o'tgan fransuz mutafakkiri Jean-Jacques Rousseau vatanga muhabbat haqida shunday degan ekan: saxovatning eng buyuk jasurliklari vatanga muhabbat tufayli yuzaga keladi. Haqiqatan ham har bir inson uchun vatan tushunchasi alohida o'rin tutadi. Ayniqsa sportchilarimizning yirik musobaqalardagi g'alabalari e'tirofi sifatida milliy madhiya ohanglarida bayrog'imizning yuksaklarga ko'tarilishi unutilmas lahzalar bag'ishlaydi. Vatan tuyg'usini yuragidan his qilib kelayotgan Abdug'ofir Islomov respublikamiz poytaxti Toshkent shahriga bo'lgan muhabbatini xorijga qilingan ko'plab safarlar chog'ida yuragidan his qilgan. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Chunki bolaligi Toshkentda o'tgan qadrdon shahrining so'nggi yillar ko'z qamashtiradigan darajada chiroy ochayotgani hech kimni befarq qoldirmasa kerak. Inson eng avval o'z mamlakatining farzandi bo'lib, vatan manfaatlari uchun yashashi kerak. Hozirgi kunda vatanimiz, shu shaharimiz go'zallashib ketyapti. Hamma joylarda sport inshootlari qurilyapti. Bu yana nima? Bizga ham qanaqa imkoniyatlar kerak? Hamma imkoniyatlarimiz bor hozir shaharimizda. U gullab yashashiga prezidentimizga rahmat. Inson bolalikdan orzu maqsadlar bilan yashaydi. Har doim o'zi tanlagan sohada birinchi bo'lishga intilib, g'oliblikka erishishga harakat qiladi. Ayniqsa sport sohasida bu tushuncha muhim o'rin tutadi. Chunki har bir sportchining oliy maqsadi jahon chempionatida munosib ishtirok etishdir. Abdug'ofir Islomov o'zini baxtli hisoblaydi. Chunki uning ezgu niyatlari amalga oshgan. Hozirda uning ko'plab shogirdlari xalqaro musobaqalarda g'olib bo'lib kelishmoqda. Abdug'ofir Islomov yagona orzu maqsadi 2011-yili bo'lib o'tadigan Turon yakkakurashi bo'yicha jahon chempionatida shogirdlari munosib ishtirok etishlaridir. Abdug'ofir Islomovga bu orzu maqsadi amalga oshishiga tilakdoshmiz.